Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar, podpishlar, hammangiz yaxshi kayfiyat, elimizsin, yurtimiz obod bo'lsin. Aynan bu yana bir tabrik qo'yamiz. Biz sizni maktabga qarab qo'yib oldik. Aynan Gulnor onajonimiz tabriklaymiz. Moskovskiy podpishchimiz o'g'li aynan Ismoiljon nomidan tabriklaymiz. Onajonimizga baxt va sog'lik tilaymiz. Gulnor ona, sog' bo'l, salomat bo'lin. Jannatim onam deya, davlatim otam deya, gullar, sovg'alar, tortlar hammasi aynan farzandlarimiz nomidan. Ota-onasini borida qadrlagan farzandlarni Allah qo'llasin. Mana shu telegramdagi yozing, biz siz bilan birgamiz aziz. Omad tilaymiz. Ko'zini bosing. Hammamiz yaxshi bo'lib, aynan bugun Nuri Sulo bilan birga ekamiz. Tavalda ham borak bo'lsin. Aynan shu Nuri bobomizga baxt tilaymiz, baxt bo'lsinlar. Biz aynan Qurolxoda aynan shu xizmatda turganda Nuri bobomizni tabriklaymiz. Ismoiljon o'g'li nomidan. Ismoiljon o'g'li nomidan hozir Nuri bobomiz uchun Gulnoram deyan qo'shib qoladi. Aynan chiqdi. Gulnoram qo'shib. Avvalambor assalomu alaykum, hammangizga yaxshi kayfiyat, elimiz tinch, yurtimiz obod bo'lsin. Aynan Nuri studio podpishchilari. Hammangizga yaxshi kayfiyat. Bugungi tavallud ayyom aynan shu Gulnoram onamizni tabriklaymiz o'g'li Ismoiljon nomidan. Moskovskiy podpishchimiz aynan Nuri studio podpishchisi. Ismoiljon nomidan onajonimiz tabriklaymiz. Mana tortlar, gullar, sovg'a salomlar, shirin tilaklar hammasi aynan Gulnor onajonimizga yo'llanadi. Gulnor onamiz chaqiramiz. Qani bormagan davramizda. Qani olib kelamiz. Jannatim onam deya, bu mening onam, bu mening onam deb aynan onajonimiz sog'indirish. Shu chiroyli qilib tabriklagan yerlar qani onajonimiz. Gulnor onamizga chaqiramiz. Yugur-yugurlamiz, keling. Hammamiz osh kelyapti, mana shu turamiz.
Tamam.